Assalomu alaykum. Giperkalsemiya. Giper normadan ko'p, kalsiy, emiya qon, ya'ni qondagi kalsiy ionlar miqdorining 10,5 mg detsilitrdan ortib ketishidir. Kalsiy ikkita musbat zaryadga ega ion bo'lib, inson tanasidagi eng ko'p uchrovchi metaldir. Ha, rostdan ham u eng ko'pi. Kalsiyning 99% qismi suyaklarda kalsiy fosfat yoki boshqa nom bilan gidroksiapatit sifatida to'plangan. Qolgan 1% kalsiyning 0,99% qismi ekstrasellyulyar holda, ya'ni qon va hujayralar oralig'idagi interstitsial bo'shliqda joylashsa, 0,1% qismi intrasellyulyar, ya'ni hujayra ichida joylashadi. Intrasellyulyar kalsiyning miqdori ortishi hujayra o'limiga sabab bo'ladi. Bu holat apoptozda, ya'ni dasturlashgan hujayra o'limida kuzatiladi. Shuning uchun hujayra o'zidagi intrasellyulyar kalsiy miqdorini past darajada saqlash uchun ko'p energiya sarf etadi. Kalsiy hujayra ichiga hujayra membranasida joylashgan ikki xil turdagi kanallar yoki hujayra eshiklari orqali kiradi. Birinchi tur ligand darvozali kanallar bo'lib, bu kanallardan ko'plab hujayralar foydalanadi. Gormonlar yoki neyrotransmitterlar tomonidan boshqariladi. Ikkinchi tur voltaj darvozali kanallar asosan muskullar va nerv hujayralarida topilgan bo'lib, ular elektr membrana potensialining o'zgarishi hisobiga ishlaydi. Demak, aytilgan kanallar kalsiyni hujayra ichiga kirgizadi. Endi kalsiyning haddan ziyod hujayrada ko'payib ketishini oldini olish uchun hujayralar ATFga bog'liq kalsiy nasoslari va natriy kalsiy almashtirgichlardan foydalaniladi. Intrasellyulyar kalsiyning ko'p qismi organellalarda, masalan mitoxondriya va silliq endoplazmatik to'rda zaxiralanadi. Qachonki kerak bo'lsa, shunda ajralib chiqadi. Ekstrasellyulyar, ya'ni qon va interstitsiyadagi kalsiy ikki holatda bo'lishi mumkin. Ular tarqalgan va tarqoq bo'lmagan. Tarqoq kalsiyni ham o'z navbatida ikki kichik guruhga bo'lish mumkin. Ulardan birinchisi ion holatidagi erkin kalsiy bo'lib, u neyronlarning harakat potensiali, skelet, silliq, yurak muskullarining qisqarishi, gormonlar sekretsiyasi va qon ivish jarayonlarida qatnashadi. Bu jarayonlar fermentlar va gormonlar ta'sirida boshqariladi. Tarqalgan kalsiyning ikkinchi turi birikma holida bo'lib, u organizmda juda oz miqdorda uchraydigan kichik anionlar, masalan manfiy zaryadli oksalat kabi ionlar bilan bog'langan holda bo'ladi. Birikma holida kalsiy o'zining faolligini yo'qotib, elektr neytral holga keladi. Lekin erkin ion holidagi kalsiy kabi hujayraviy jarayonlarda ahamiyatga ega emas. Aytilgan tiplar tarqoq holatda joylashgan kalsiy bo'lib, ular o'lchami juda kichik. Nihoyat, tarqoq bo'lmagan albumin va globulinlar kabi yirik oqsillar bilan bog'langan kalsiyning tipi ham bo'lib, bunda hosil bo'lgan yirik oqsil kalsiy kompleksi hujayraviy jarayonlarda qatnashmaydi. Qachonki ekstrasellyulyar kalsiyning tanadagi miqdori o'zgarsa, bu paratiroid hujayralar yuzasidagi kalsiyni sezuvchi retseptorlar orqali aniqlanadi. Natijada paratiroid bez o'zining paratiroid gormonini ajratadi. Paratiroid gormoni suyaklarga ta'sir qilib, undan kalsiyni ajratadi. Buyrakka ta'sir qilib, kalsiy reabsorpsiyasini kuchaytiradi. Natijada siydikdan kalsiyni ajratilish kamayadi. Bunda buyraklar kalsitriol, ya'ni aktiv holdagi vitamin D ni sintezlaydi. Faol vitamin D oshqozon ichak yo'llariga borib, kalsiy so'rilishini kuchaytiradi. Aytilgan barcha jarayonlar natijasida kalsiyning ekstrasellyulyar miqdori tor doirada, aniqroq qilib aytilsa 8,5–10 mg detsilitr oralig'ida saqlab turiladi. Ba'zan qondagi kalsiyning umumiy miqdori, ya'ni tarqalgan va tarqoq bo'lmagan kalsiylar qondagi pH va oqsil miqdoriga ko'ra qisman o'zgaradi. Buning sababi albumin tarkibida kislotali aminokislotalar, masalan glutamat va aspartat mavjud bo'lib, ulardagi COO manfiy yoki COH holidagi karboksil guruhlar mavjud. Bu guruhlar muvozanati qonning pH asosida o'zgarib turadi. Qachonki pH tushib ketsa, ya'ni atsidozda
Erkin suzib yurgan protonlar, ya'ni vodorod ionlar miqdori ortadi va ko'plab SOO manfiy guruhlar o'ziga proton biriktirib, SOH guruhga aylanadi. SOOH guruh ortishi albumin zaryadini musbat holga keltiradi. Kalsiy ham musbat zaryadlangan va bu ikki molekula bir-birini itaradi. Bunda bog'langan kalsiy kamayib, qondagi erkin kalsiy ionlari ortadi. Demak, albumin protonlar bilan ko'plab bog'lanishi qonda erkin kalsiy ionlarini ko'paytiradi. Lekin bunda qondagi kalsiyning umumiy miqdori o'zgarmadi. Ya'ni bog'langan kalsiy ozayib, erkin ionlangan kalsiy miqdori ortdi. Bu holat hujayraviy jarayonlarga ta'sir qilib, giperkalsemiyaga olib kelishi mumkin. Yana bir holat giperalbuminemiya, ya'ni albumin miqdori ortganda oqsil kalsiy birikmasi miqdori ham ortadi. Bunda erkin ionlangan kalsiy miqdorini gormonlar regulyatsiyasi hisobiga o'z holida saqlanadi. Buni biz noto'g'ri giperkalsemiya yoki psevdogiperkalsemiya deb atashimiz mumkin. Ko'rganimizdek, oqsil bilan bog'langan kalsiy miqdori ortdi, lekin erkin kalsiy ionlar miqdori o'zgarmadi. To'g'ri, bu holat anchagina noyob bo'lib, suvsizlanish bilan og'rigan bemorlarda kuzatiladi. Bunda albumin konsentratsiyasi ortib ketadi. Endi to'g'ri giperkalsemiyani gaplashamiz. Bunda asosiy sabablardan osteoklastik suyak rezorbsiyasi bo'lib, bunda kichik suyak yeyuvchi osteoklastlar suyakni yemirib, undagi kalsiyni qonga ajratadi. Bu jarayon paratiroid bezni funksiyasi ortib, ko'plab paratiroid gormon ajralishi sababli yuzaga keladi. Giperkalsemiyaning yana bir mashhur sababi bu xavfli o'smadir. Bunda o'sma hujayralari paratiroid gormon bilan bog'liq oqsil ajratadi. Bu oqsil xuddi paratiroid gormonga taqlid qilib, osteoklast ishini kuchaytiradi. Osteoklastlardan farqli, suyak hosil qiluvchi hujayralar osteoblastlar ham bo'lib, o'smalar sababli ular ham ko'plab nobud bo'ladi. Osteoblastlar o'limidan keyin haddan ziyod qo'zg'atishga uchragan osteoklast suyaklarining litik shikastlanishiga olib kelishi mumkin. Bu holat ayrim xavfli o'smalar uchun xos. Giperkalsemiyaning yana bir sababi bu qabul qilinayotgan ozuqada yoki boshqa qo'shimchalarda vitamin D miqdorining ko'p bo'lishidir. Bu ichakda kalsiy so'rilishini ko'payishiga olib keladi. Yana bir sabab tiazid diuretiklari kabi ba'zi dorilar buyrak distal naychalarida kalsiy reabsorbsiyasini oshiradi. Yana giperkalsemiya kelib chiqadi. Ionlangan kalsiyning ko'p bo'lishi turli xil hujayraviy jarayonlarga, xususan elektr faol neyronlarga ta'sir qiladi. Odatdagi holda kalsiy ionlari natriy kanallarining tinch holatini barqarorlashtiradi. Bu ularning o'z-o'zidan ochilishiga va natriy ionlarini hujayraga kirishiga to'sqinlik qiladi. Ekstrasellyulyar kalsiy miqdori ortishi voltaj darvozali natriy kanallari ochilmasligiga olib keladi. Natijada depolarizatsiyaga erishish qiyinlashadi va neyron qo'zg'aluvchanligi pasayadi. Natijada giperkalsemiyaning klassik belgisi reflekslar sustashuvi yoki yo'qolishi kelib chiqadi. Neyronlarning sekin qo'zg'alishi muskul qisqarishini pasaytiradi. Bu qabziyatga va tarqalgan muskul kuchsizlanishiga olib keladi. Markaziy nerv sistemasida giperkalsemiya sababli aqliy chalkashlik, gallyutsinatsiya, uyqusizlik kelib chiqadi. Ko'p hollarda agar qonda kalsiy miqdori ko'p bo'lsa, buyraklar uni siydik bilan chiqarib tashlashga harakat qiladi. Bunda giperkalsiuriya, ya'ni siydikda kalsiy miqdori ortishi kuzatiladi. Giperkalsiuriya sabab buyrak orqali ko'p suv yo'qotiladi. Organizm suvsizlanadi. Suvsizlanish va giperkalsiuriyaning kombinatsiyasi sabab kalsiy oksalatli buyrak toshlari hosil bo'ladi. Giperkalsemiya qondagi kalsiy darajasi ortganiga qarab aniqlanadi. Bunda qiymat 10,5 mg detsilitrdan yuqori bo'ladi. Elektrokardiogrammada bradikardiya, AV blokada, QT interval qisqarishlar kuzatilishi mumkin. Ba'zida prekardial asborun to'lqini paydo bo'lishi mumkin. Giperkalsemiya sababini aniqlash uchun laborator tekshiruvlar asosida paratiroid gormoni, D vitamini, albumin, fosfor, magniyning miqdori o'rganiladi. Giperkalsemiyada bizning asosiy maqsad qondagi kalsiy miqdorini dorilar orqali pasaytirishdir. Bunday usullardan biri siydik orqali kalsiy chiqarilishini oshirish. Bunda organizmni suvsizlantirish orqali ko'proq kalsiyni chiqarib tashlashga erishish mumkin.
Bundan tashqari qovuzloq diuretiklardan foydalanishimiz mumkin. Bular genli halqasida kalsiy reabsorpsiyasini ingiberlab, nefron bo'shlig'idan kalsiyni chiqarib yuboradi. Yana boshqa usul oshqozon ichak orqali chiqarilishini oshirish. Bunda glyukokortikoidlar qo'llab kalsiy absorpsiyasini susaytiramiz. Bunda kalsiy organizmga kirib, so'rilmay qayta chiqib ketadi. Oxirgi usul suyak rezorbsiyasini oldini olish uchun bifosfat va kalsitonin orqali osteoklastlarni ingiberlaymiz. Demak, qisqa xulosa: giperkalsemiya qonda ionlangan kalsiy miqdori ortishi bo'lib, bu paratiroid gormon ishi kuchayishi yoki xavfli o'smalar sabab kelib chiqishi mumkin. Kalsiy miqdori ortishi qo'zg'aluvchan hujayralar qo'zg'aluvchanligini susaytiradi. Natijada reflekslar sekinlashadi, mushaklar kuchsizlanadi, ich qotadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yo'l qo'yilgan xato, kamchiliklar uchun afv etasiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum.